Bugünkü gündə psixolog kim? Psixolog özü nə üçün kerak? Psixologun mənə qanday faydası var? Degan savollar xalqımız arasında gündən-günə köpəyib barmoqda. Mənim ismim Muhammadjon Rahmatullayev. Mən ong yosti bloklar bilan ishlash bo'yicha mutaxassis, parapsixolog coachman va bugun yuqorida aytib o'tilgan savollarga qisqacha javob berib o'tmoqchiman. Mana tasavvur qiling, bizani biror joyimiz og'risa yoki bo'lmasam shamollaydigan bo'lsak, biz shifokorlarga murojaat qilamiz. Sababi shifokorlar bizning tanamiz bilan bog'liq bo'ladigan muammolarga yechim topishimizga yordam berishadi. Endi psixolog so'zining tarjimasini o'zbek tiliga o'giradigan bo'lsak, bu ruhshunos ma'nosini beradi. Ammo psixolog ruhlar bilan shug'ullanadigan inson degani emas. Sababi Alloh taolo Qur'oni Karimda bas ruhni Allohga tegishlidir deb aytib o'tganlar. Sababi shu uchun ham psixolog ruhlar bilan ishlamaydi. Ya'ni psixolog to'g'ridan-to'g'ri insonni ong osti bilan ishlaydi. Mana misol uchun biza bugungi kunda ko'radigan, eshitadigan narsalarimizning 10% bizning xotiramizga muhrlanib qoladigan bo'lsa, qolgan 90% bizning ong ostimizga muhrlanib qoladi. Va ong ostiga qolgan fikrlar yillar davomida o'zining ta'sirini ko'rsatishni boshlaydi. Ya'ni misol uchun, agarda sizning yoshligingizda pullar haqida qanaqadir bir negativ hodisani ko'rgan bo'lsangiz, negativ bir gaplarni eshitgan bo'lsangiz, aytaylik, pul insonni buzadi, pul insonni kibrlantiradi. Boylar yomon insonlar kabi fikrlarni eshitgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, bu sizning ong ostingizga muhrlanib qolgan bo'ladi. Va natijada yillar davomida sizning pul oqimingizga ushbu fikrlar juda ham katta ta'sirini o'tkazib keladi. Aynan psixologlar esa sizning ong ostingizdagi mana shu bloklar bilan shug'ullanib, ushbu bloklarni ong ostingizdan tozalashga yordam beradi. Misol uchun bizning xalqimiz orasida yana psixologlarga nisbatan bir boshqacha nazar bilan qarashadi, ya'ni psixolog bu faqatgina jinnlar bilan ishlaydigan, nervni insonlar bilan ishlaydigan deb tushunishadi. Yo'q, aslida unday emas. Psixolog bu insonning ishlari yurishmasa, munosabatlarida muammoga duch keladigan bo'lsa, sog'lig'i bilan qandaydir muammolari bo'ladigan bo'lsa, biznesida, shaxsiy rivojlanishida, shaxsiy hayotida qandaydir bir muammolari bo'ladigan bo'lsa, ushbu muammolarga yechim berishga juda ham katta yordam beradigan inson hisoblanadi. Ushbu videoda men sizlarga psixolog kim va u nima uchun kerakligi haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qildim. Video sizga yoqqan bo'lsa, barmoqchani ko'tarib qo'ying va sizni bugungi kunda qanday muammolar bezovta qilmoqda? Ushbu savolga izohlarda javob bering. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.